Assalomu alaykum hurmatli Sardoba TV YouTube kanali obunachilari va kuzatuvchilari. Mana bugun sotiladigan mana shu Komko qo'ng'izcha mashinamizni fotamiz. Bizni shu Sardoba TV YouTube kanalining obunachilari mana Peterda, Sankt-Peterburg shahri kuzatuvchilari bo'lsa, qiziqqanlar bo'lsa, mana shu avtomashinamizni e'tiboringizga taqdim qilamiz. Xo'p, o'rtoqlar, avtomashinamizni yili keladigan bo'lsa 2006-yilgi. Motorlar holati juda ham yaxshi. 3 ta silindr, 08 obyom, 57 ot kuchiga ega. Balonlarimiz qoraytirilgan, chernilni qilingan. Mana bu ximchiskadan chiqqan, tarpetkalar shatrdan o'tib yaltiratilgan, o'rtoqlar litiy diskalarda o'rtoqlar ko'rishlaringiz mumkin. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, faqat Sankt-Peterburg shahrida kuzatuvchilari bo'lsa, shu Sardoba TV YouTube kanalining obunachilari, mana shu qiziqqanlar bo'lsa, mana shu avtomashinamizni sotiladi. Suruv uchun sotiladi. Xo'p, salon holatlarini ko'rsataman o'rtoqlar. Xo'p, misrovka, oyna ko'targichlarimiz, salon holatlari mana. Yurgan probegi 186.196 km. Mana salon holatlari, vafonlari bor. Mana o'rtoqlar, himchiskadan chiqqan polik mexanik korobka, mana bu vafonlari ham bor. Xo'p, o'rtoqlar, ichki holatlari mana. Sizlarga ko'rindi deb o'ylayman. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, xudo xolasa. Mana o'rtoqlar. Hozir motor holatini ko'rsatamiz. Xo'p, o'rtoqlar, motor holati yangi akkumulyator qo'yilgan. Motorimiz moy yemaydi, xo'p. Ko'rib turganlaringizdek, o'rtoqlar, mana 80 na juda ham yaxshi. Motorga javob. Mana o'rtoqlar. Mana shu avtomashinamiz kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, shu Sardoba TV YouTube kanalining kuzatuvchilari bo'lsa, Sankt-Peterburg shahrida mana shu mashina sotiladi o'rtoqlar, mana. Ko'rsaring mumkin. Holati zo'r. Kimgadir qiziq bo'ladigan bo'lsa, opisanada nomerlarni qoldiramiz. Bemalol chiqib, mana shu ko'pki qo'ng'izchani sohib bo'lishlaring mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sardoba TV kanaliga obuna bo'linglar, like, kommentlar banglab tashlanglar.